xitoy hukumatı musulmon mahbuslarini ichki organlari uchun o'ldirmoqda xitoyliklardan kimgadir insonning ichki organi kerak bo'lib qolsa o'sha kuni kasalxonada yotgan yoki qamoqda bo'lgan musulmon uyg'ur mahbuslaridan biri aniq vafot etadi doktor Anwar toxtiy urumchidagi bir kasalxonada jarroh sifatida ishlayotgan paytda uyg'ur mahbuslarining ichki organlarini to'plash bilan shaxsan o'zi shug'ullanganlardan biridir times gazetasiga intervyu bergan eski uyg'ur jarrohi toxti xitoyning uyg'ur mintaqasidagi siyosiy ta'lim lagerlarida qamalgan uyg'urlarning ichki organlari 1995 yilda kuchga kirgan qarorga ko'ra operatsiya yo'li bilan olinishini bu organlarning davlat xazinasiga daromad keltirish uchun sotilishi anchadan buyon xitoy kompartiyasi tomonidan amalga oshirilib kelishini bildirdi anvar toxti 23 yil oldin ishlagan kasalxonada dushman sifatida ko'rilgan uyg'ur mahbuslarning jigar va buyraklari majburan olinishi bosh jarrohning buyrug'i bilan amalga oshirilishini va uning o'zi ham bu vazifani bajarishga majbur bo'lganligini ham aytib o'tdi pekinning repressiv siyosati haqida gapirgan toxtiy xitoyda musulmonlarning ichki organlarini sotish ishlarini hozir ham davom ettirayotganiga ishonchi komilligini bildirdi unga ko'ra xitoyda musulmonlarning ichki organlarini o'g'irlab sotish oddiy ish sifatida ko'riladi va bu uzoq yillardan buyon davom etib kelmoqda xitoy hukumatiga inson ichki organlari uchun talab kelganda yoki ichki organ sotish uchun ehtiyoj tug'ilganda darhol o'sha kun bir uyg'ur mahkum o'ldiriladi va organlari olib sotiladi deydi doktor toxtiy ota onasini ziyorat qilish uchun uyg'ur mintaqasiga borishi bilan hibsga olinib 7 oy xitoy konslagerida qamalgandan so'ng qozog'iston fuqarosi bo'lganligi uchun qozoq hukumatining aralashuvi bilan ozod qilingan ellik to'rt yoshli umar bekayil times gazetasiga lagerda ko'rganlarini aytib berdi pekin ma'muriyati lagerda qamalgan mahbuslarni ikki guruhga ajratadi birinchisi chet elda qarindoshlari borlar ikkinchisi chet elda qarindoshlari yo'qlar ushbu sinflarga ko'ra qamoqxona xodimlari mahbuslarning ichki organlarini o'g'irlashadi shu usulda ular organ sotish ishlarini muammosiz amalga oshirishadi ya'ni chet elda qarindoshlari bo'lmaganlarni ichki organi uchun o'ldirishadi deydi jumladan Bekay. Bekay tirik holda ba'zi ichki organlari olib qo'yilgan musulmonlarning ismlarini bilishini ammo ularning xavfsizligi uchun ismlarini ayta olmasligini bildirdi